Aynanda biz Turkiya Respublikasining Kastamonu viloyati qasaba qishlog'ida joylashgan Mahmudbey jome masjididamiz. Ushbu masjid 14-asrga oid, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, 1366-yilda qurilgan va 2014-yilda UNESCO'ning madaniy meroslar ro'yxatiga kiritilgan. Ko'rib turganingizdek, masjid 3ta qavatdan iborat, ya'ni masjidda birinchi qavatdan tashqari ayvonlar qo'yilgan. Ayni damda biz ikkinchi ayvonda turibmiz va masjidning asosiy xususiyatlaridan biri shundaki, masjid qurilishida hech qanday mixdan yoki bir temir moslamalardan, metal moslamalardan foydalanilmagan. Qurilgan ushbu masjid 2007-yilda qayta rekonstruksiya qilingan va 2014-yilda UNESCO'ning yuqorida aytganimizdek madaniy meroslar ro'yxatiga kiritilgan. Masjid albatta sharq me'morchilik san'atini eslatadi. O'zbekistonda ham xuddi shunga o'xshash masjidlarni ko'rishingiz mumkin. Qadimiy masjidlarni, ayniqsa o'sha taxtadan yasalgan qismlari, mana bunday ustunlar, naqshlar O'zbekistondagi ham masjidlarda uchraydi. Ayniqsa Qo'qondagi masjidlar, Qo'qondagi o'sha xonlik qurilish qismlari ham aynan bu yerdagi masjid bilan o'xshash jihatlari juda ham ko'p. Va mehrobga e'tiborni qaratsak, mehrob ham aynan o'sha bizdagi nima deydi, qurilish an'analarini, me'morchilik an'analarini eslatadi. O'zbekistondagi masjidda ham xuddi shunday mehroblar, mehrob yo'nalishidan foydalaniladi va eng muhim jihati bilasizmi nimada? Hozir mana 2-3 qavatlardagi o'sha ayvonlarga ko'tarilish jarayonida bir narsani ko'rdikki, o'sha vaqtda odamlarning bo'yi biroz past bo'lgani va mehrob ham, qurilish ham aynan shunga bir moslashtirilganini ko'rib turibmiz bu yerda. Va masjidga kirish qismidagi eshik ham biroz past joylashgan, ya'ni eshikni kirish ham nima uchun degan savol tug'ilishi mumkin. Odamlar kirayotganda masjidga boshini egib, ta'zim bilan kirish uchun ana shunday uslub qo'llaniladi.